narhı ihtimoli qaydan qaytış mümkün olduğuna qaydan bilse boladı bunu. Qaysı qayerdan bilse boladı bunu degen mavzu. Misol mana birinci mavzu çıxıb gələrkən mana maksimum. Mana maksimum. Maksimum ha. Maksimum. İkincisi mana məmuru tortu olamız. Yani narx qaytgan yerge. Narx qaytgan yerge tortu olamız da mana. Qaytyapti shu yerdan. Keyingisi narx qaytgan joyga. Ko'ryapsizmi? Mana bu yoqqa urilib qaytyapti. Mana. Mana. Ko'ryapsizmi? Mana bu yoqdan narx urilib qaytgan joyga tortaverasiz. Mana maksimum ushlab olasiz-da. Mana bu yoqqa liniyani tortib yurasiz mana. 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 Ko'ryapsizmi? Tuchni ko'rsatadi bu. Mana maksimum ushlab olasiz-da. Mana bu surib yurasiz. Shunda ehtimoliy mana bu yoqda qaraysizki, liniya yo'q. Dur, zona ko'rinmayapti. Mana bu liniya maksimumda ushlab turib, qandoq qilib turib, chi geometrik shaklda tortib yurasiz. Ya'ni hali nima edi? Nima edi hali? Boru geometrik hozir esimdan chiqib qoldi. Xuddi shunaqa qilib mana tortib yurasiz. Mana narx qaytgan joyidan. Ko'ryapsizlar, mana bu yoqda narx qaytdi mana. Qaytyapti orqasiga. Mana. Mana. Bu mandan qaytyapti ekan hozir. Mana. Ko'ryapsizlar, mana bunda narx qaytganligi uchun buni yorib o'tdi-da, menga tushib. Shuning uchun narx tepaga ketyapti. Mana. Mana narx bitta qaytgan, ikkita qaytgan i mana buni tortasizku, tortganingizda mana bundoq qilib tortsangiz bo'ladi. Mana bundoq. Bundoq. Ona yengurki. Mana shuna qilib tortib ishlasangiz ham bo'ladi. Mana maksimumdan yoki minimumdan qilib tortaverasiz. Ehtimoliy narx qaytgan joyiga. Mana mandan qaytgan yorib o'tib turibdi. Bir-biriga urilib yuribdi-da. O'zi mana bunda buni to'g'ri qo'ysak. Mana man birinchi mandan qaytganda yorib o'tganda endi yana ma'mur liniyadan qaytgan. Hozir chiqsa mana shu liniyadan qaytadi. Shunaqa qilib turib, shunaqa qilib topsa bo'ladi. Ya'ni ehtimoliy razvorotni oldindan topsa bo'ladi. Mana bu ekranni chaftaroqda ko'rinmadimi? Shu minimumdan mana bunga qarab tortasiz-da, mana do konca tushasiz. Obязательно shu joydan qaytadi.